Oh, ertalab ham tushibdi, videoni yoqaylikchi qani. Hammaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan tanib tanimaganlar, adashib ketdim lokati, короче. Bugungi videomizda shu bilan iboratki, polni qaranglar, tozalamasam bo'lmas ekan, Tozalamasam bo'lmas ekan. Birinchi огород imizni tozalab chiqishimiz kerak. Ketdik, огород imizni tozalaylik. Bugun житель lar ham yo'q, mer ham yo'q, hamma ta'tilda, короче. Ta'tilga ketgan hamma. Bitta o'zimman, qishda desa bo'ladi-yu. Biz yozda ular. Hozir Minecraftda yoz. Haqiqiy dunyoda qish. Короче, mana yaxshi, endi bunisini ham olamiz. Yaxshi, hammasini olib olamiz. Endi bu kartoshkalarni ham, bu qo'shni kartoshka va so'zi toza, qaranglar. Tozalamas 2 kundan beri turibdi. Ha, qilib qo'yasan bo'lmaydi. Bu kartoshka bilan so'zlar merga berishimiz kerak. Yaxshi, endi so'zlarni ekib chiqamiz. So'zlarni ekaylik endi. Do'stlar, buni balaki esdan chiqib qolmasin albatta. Hop, ana bunisiga. Endi bunisini ham ekamiz bu yerga ham yaxshi. Yaxshilab, hop, hop. Hop, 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 hop. Ye, voy garangman. Yana kartoshka ekish o'rniga so'z ekib qo'yibman, mayli. Mer ham, merga ham bo'laveradi. Bo'laveradi merga. Bo'laveradi, bo'laveradi. Endi bu yerlarni tozalab chiqishimiz kerak. Yangi tosh qo'yamiz. Bu kartoshkani merga berib yuboramiz, короче. Hech balo bo'lmaydi. Кирка ni olamizda tosh olgani ketamiz. Avvaliga monsterlar chiqib turmasa bo'ldi. Zombilar va skeletlar. Bagni yomon mazasi bo'lyapti-yu ichiga. Bu yerni bekorga to'sib qo'ymaganman, zombilar kelmasligi uchun. Endi yaxshi. Ketdik. Yaxshi, bularni olamiz sekin aytib. Yonimizda ham qor borda. Endi bunisiga kiraylik, bunisiga ham. Man kattarog'iga kirganim yaxshi deb o'ylayapman do'stlar. Kichkinasi что-то monster borlikka o'xshayapti. Sekin monster yo'qmikan olib olaylik. Iltimos, monsterlar chiqmay turinglar. Mana shudan olamiz. 5 ta olsak yetadi. 4 ta bo'ldi, yana bitta olaylik. Hozir hop. Ay, hop, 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 mayli, mayli bo'laveradi. Yaxshi, mana 8 ta yetadi. Короче, qochdik, qochdik. Va yugur, yugur deydi. Bo'ldi, ketdik endi. Yaxshi do'stlar, ketdik, yugurdik uyga. Endi to'g'rilab chiqishimiz kerak. To'g'rilaymiz. Yaxshi, albatta to'g'rilamasak bo'lmaydi. Endi bu yerlarni ham to'g'rilaymiz. Endi bo'ldi. Endi buzib chiqamiz. Sekin-sekin bir mana shuni boshlaylik. Voy, ay, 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 oyog'im yomon tushdim. Ay, bular nima? Nima? Olmos, oltin, изумруд. Rosa sandiqda nima bor hozir? Ё-моё, ё-моё, what's up? Boyib ketdim. Boyib ketdim do'stlar. Boyib ketdim. Yes, boyib ketdim. Oh, yes, pul zarurida, ayniqsa kerakli paytda bor bo'ldi. Yaxshi, bularni sekin-sekin olishni boshlaymiz. Yaxshi, oltindan boshlaylik olishni. Yaxshi, oltindan qimmat turadi. Avvalgi житель lar изумруд ga mukkasini ketgan. Bagni yomoni bo'lyapti. Ana, житель larga ko'proq изумруд kerak bo'ladi. Albatta, изумруд soatiga chicha deb o'ylayapman. Eng kami изумруд bilan almaz ekan. Oltin ko'paygan, chunki bu yerda yana atidan oltin bor qo'shilgan. Yaxshi. Endi bunisini ham olamiz. Endi olmosni olaylik, eng qimmati olmosni. Ay, ay. Yaxshi, boyib ketganmiz biz. Olmos qimmatida, короче, qatimay tur. Qatimay tur, yaxshi. Iltimos, qatima. Qatima. Yaxshi. Hop. Hop. Va hop, ana. Yaxshi, bitta va endi oltinlarni ham olamiz. Yaxshilab hammasini olib tashlamasak bo'lmaydi, chunki hali bu yerni ham to'sib tashlashimiz kerak. Ekskavator topib olib to'samiz. Короче, videoga olmayman unisini. Hech kimga qiziq bo'lmaydi uni. Endi bularni olib tashlaymiz, olib ketamiz, ha, sekin buzaylik. Hop, hop, hop. Ana, ё-моё! Oho, yaxshi. Bizga ana to'samiz. Yaxshi. Endi mana sandiqni qo'yib qo'yamiz ichiga. Bas, endi mana shunday qo'yamiz. Endi bu tomonni ham buzamiz. Va hammasi inventorga tushmaydi, yarim tushadi. U ana tushdi. Qolgan qo'li tezroq bular yo'qolib qolmaydi, yo'qolmaydi. Buni tashlab yuboramiz-da. Endi yo'q, qo'yib qo'yamiz-da, endi olib olamiz. Tepaga chiqamiz, do'stlar. Buzaylik birinchi marta. Hop, ana. Yaxshi, sandiqqa qo'yib chiqishimiz kerak. To'xtanglar, bunisiga qo'yaymi, bunisiga qo'yaymi? Bunisiga ham, bunisiga. Короче, kattasiga qo'yish kerak. Birinchi mana ularni сортировка qilib olsak, kichkina sandig'imizga qo'yamiz. Endi buni yaxshilab qo'yib chiqamiz. Yaxshi, yaxshi. Mana, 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 mana. Qo'yay. Hop, hop, hop. Yaxshi. Hammasini qo'yib chiqishimiz kerak, do'stlar, albatta. Buni ham qo'yamiz, buni ham, buni ham. Izumrud, oltin, almaz, mazzayu boy ketaman, lekin merga aytaymikan, житель ga aytaymikan? Hech kimga aytmaymiz, короче, bizniki bular. Albatta bizniki bo'ladi. Yaxshi, do'stlar, bularni qo'yib chiqishimiz kerak bo'lyapti. Ana. Bo'ldi. Bu joyni ham bo'shatsak bo'ladi. Endi bularni olib olamiz. Yaxshi, bularni oldik. Endi kichkina sandig'imizga qo'yib chiqishimiz kerak. Hammasini qo'ydik. Kartoshka va ketmonmi, nima edi, лопата, короче. Ay, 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 ay. Ay, ay, ana, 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 qon to'kildi, ana. Ko'rdinglarmi? Mana shunaqa qon uchib keldi, короче. Obuna bo'l. O'shani bo'lmasam jonim ketaveradi. Albatta ketadi. Ye, bagda mazza qilyapti. Bag mazza bo'lyapti. Ana, sanga sovg'a, короче. Batga senga sovg'a bo'ladi, g'or. Yaxshi, do'stlar. Endi buni ham joyiga qo'yib chiqamiz. Almaz, oltin, izumrudlarni qo'yib chiqamiz. Oltin, almaz, izumrud. Oltin, almaz, oltin, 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 короче. Endi bo'ldi. Bu yerlarni to'sib chiqamiz va ertasi kuni eskalatorni olib kelib bu yerni yopib qo'yamiz, do'stlar. Yaxshi, ba'zi bloklar tashlab yuboramiz, keragi yo'q bizga. Va nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Bag bo'libdi. Buzamiz buni. Yaxshi, endi biza yaxshi, do'stlar, narsalarimizni qo'yib olaylik. Endi videoni tugatamiz ham desa bo'ladi. Albatta. Qornim ochgan, qornim ochligidan bittasini yeb olamiz. Yaxshi, qornimiz to'ydi. Sabzi endi bo'laveradi, bittasi ham pulimi to'lasa bo'ladi. Do'stlar, endi videoni tugatamiz. Albatta like bo'lib, esdan chiqib qolmasin, negrlar. Sizlar bilan katta bo'lyapti desa bo'ladi. Turinglar, tashqari chiqib turib, tuzab turinglar. Bunisini aytaymikan, a? Aytaymikan, merga aytaymikan? Chunki mer ham yo'q. Sabzilar o'sishni boshlayapti ekan. Yaxshi, житель lar ham yo'q. 2 kundan keyin kelishadi ular ham. 2 kun bo'ldi, 4 kunga ketamiz deyishgan. Telefonimni sindirib pacha qilib ketgan bular. Ah, telefonim kerak edi. Ha, mayli, endi do'stlar, videoni tugatishni boshlaymiz. Tugatamiz, man qo'shnimiz ham yo'q mana. To'xtanglar, o, maytda zombi go'shtimi? Zombi go'shti yaxshi ham o'libdi. Yo'qda yaxshi bo'ladi. Mana bekorga mana shu panjarani qo'yib qo'ymaganman. Zombimi qishloqlarga kelib o'tib yurmaydi endi. Endi birovniki kelib yuradi. Do'stlar, endi shu joyda videoni tugatishimiz kerak. Sizlar bilan Lokate bo'ldi. Keyingi videoga xayr, ko'rishguncha, like esdan chiqmasin. Sizlar bilan Lokate bo'ldi, короче.